Yusuf alayhissalomning otalari Yoqub alayhissalom birinchi navbatda o'g'illarini dada men ukamni olib aylantirib ketay degan vaqtda pand yeydilar. Nimada pand yeydi? Yo'q, bo'ri yeb ketsa-chi deydi. Ular bolani olib ketadi. Bolani olib ketgandan keyin o'zlari quduqqa tashlaydi. Birinchi biznes shunaqa bo'ladi. Yaqinlaringizdan pand yeysiz yoki atrofdan pand yeysiz. Ikkinchisi qiymat darajasi bo'ladi. Insonlar sizni biznesingizni bir tiyinga baholaydi. Vaqti keladi, u bo'lmasam Yusuf alayhissalom payg'ambarning o'g'li, dunyodagi eng chiroyli odam, qul qilib bir tiyinga baholayapti qiymatini. Boshqa tomondan bir kishi kelyapti-da, bo'yi barobar tillo beryapti. Agar sizni biznesingizda kimdir bir tiyinga qiymat bersa, siz tushkunlikka tushmaysiz, 1000 qiymat berganda siz xursand bo'lmaysiz. Ana zvyozniy bolezn qilmaysiz. Chunki nimaga? Insonlar o'zini manfaati uchun sizga qiymat beradi hayotda. Aktyormi, kimdir qo'shiqchimi, chiqadi, ishi yurishmadi, oddiy ishga ishlay olmaydi. Oldingi insonlarning bergan qiymati bilan keyin pastga tushgan qiymatidan uyaladi. Ana shu yerda insonlar xato qiladi. Biznesda ham xuddi shunaqa narsa. Qiymat uchun biznesi boshida kichkina bo'lgan vaqtda insonlar hech qanaqa qiymat bermaydi, bir tiyinga arzitmaydi. U keyin yurishib ketgandan keyin unga katta qiymatni beradi. Nimaga beradi u qiymatni? Chunki o'zlarining manfaati borligi uchun. Mana shunaqa instrumentlarni insonlar o'rgansa, unda depressiya ham bo'lmaydi, bankrotda bo'ldim ham demaydi. Hamma narsani o'z yo'lida davom ettirib ketaveradi.